Bu hayotda shunday tushuntirib bo'lmaydigan qonunlar borki, biz qanchalik rad qilmaylik, ular bilan yuzlashaveramiz. Bulardan biz biror narsa sodir bo'lishidan qanchalik qo'rqsak, uning sodir bo'lishi ehtimoli ortadi. Muammoyingizni yozib, aniq e'tibor qaratsangiz, uni yarim yechimini topgan bo'lasiz. Agar siz bilimga ustunlik bersangiz, pullar sizni o'zi qidirib keladi. Assalomu alaykum, muhtaram insonlar. Baxt yulduzingiz doimo porlab turishini tilagan holda, oktyabr oyi uchun kutilayotgan eng aniq yulduzlar bashorati ma'lumotlari bilan tanishtirib o'tamiz. Qo'y burji vakillari oktyabr oyida qo'y burji vakillari doimo hushyor bo'lishlari kerak. Ularni bir qator turli xil voqealar kutmoqda. Ularning ba'zilari yoqimli bo'lmasligi ehtimoli mavjud. Biroq oyning oxiriga kelib tinchlashingiz mumkin. Kuch sinovlari tugaydi. Hamkasblar, do'stlar va yaqinlar bilan munosabatlar yaxshilanadi. Taslim bo'lishni va murosaga kelishni o'rganish muhimdir. Oktyabr oyining boshida siz pulni ehtiyotkorlik bilan sarflashingiz kerak. Siz ularni qarzga olmasligingiz yoki qarzga bermasligingiz kerak. Bu kelajakda moliyaviy beqarorlikka olib keladi. Karyera sohasida sezilarli o'zgarishlar kutilmaydi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat oktyabr oyida bu belgi vakillari haddan tashqari himoyasiz va romantik bo'lishadi. Oilada janjal kelib chiqishi xavfi yuqori. Undan esa qochish kerak. Aks holda notanish inson bilan yaqin munosabatda bo'lish istagi paydo bo'ladi. Buning ortidan esa afsuslanishga to'g'ri keladi. Moliya borasida oktyabr oyida ishlaringiz doimiy ravishda o'zgarib turadi. Oyning boshida shikastlangan uskuna yoki boshqa buyum sababli kutilmagan xarajatlar yuzaga kelishi ehtimoli mavjud. Boshqa tomondan holat siz unutgan qarzni kutilmaganda qaytishi bilan bog'liq bo'ladi. Istak hozir kuchli, lekin o'z imkoniyatlaringizdan tashqariga chiqmaslikka harakat qiling. Salomatlik borasida bu sekinlashish va sabr-toqatni mashq qilish uchun ajoyib oy. Avvaliga bu qiyin bo'lishi mumkin, lekin siz uni yengib o'ta bilasiz. Yoga, tinchlantiruvchi amallar, yaqinlaringiz bilan muloqot qilish va toza havoda uzoq yurish sizga yordam beradi. Sevgi borasida kundalik hayotingiz birinchi o'ringa chiqadi. Ishda, sport zalida yoki uyingiz yaqindagi supermarketda qiziqarli inson bilan uchrashishingiz ehtimoli yuqori. Agar siz allaqachon turmush o'rtog'ingizni uchratgan bo'lsangiz, tafsilotlarga e'tibor berishga harakat qiling. Sevimli insoningiz haqida sizga yoqadigan barcha kichik, ammo muhim narsalarga e'tiboringizni qaratsangiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Buzoq burji vakillari oktyabr oyida buzoq burji vakillariga omad kulib boqadi. Moliyaviy ahvolingiz birdan yaxshilanadi. Martaba zinapoyasiga ko'tarilish imkoniga ega bo'lasiz. Ammo jozibali takliflarni qabul qilishdan oldin siz o'z kuchingiz va vaqtingizni to'g'ri baholashingiz kerak. Ular shaxsiy hayotingiz uchun yetarli bo'lishi muhimdir. Yolg'iz buzoq burji vakillari uchun oy taqdirli tanishuvni va'da qilmoqda. Siz yengil noz qarashmalardan ham voz kechmasligingiz kerak. Bu jiddiy munosabatlarga aylanishi kutiladi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat oktyabr oyida buzoq burji vakillari ortiqcha ishlashga yo'l qo'ymasliklari kerak. Sog'lik muammolarini oldini olish uchun har qanday ortiqcha yukdan qochishingiz kerak. Siz ko'proq dam olishingiz kerak va agar o'zingizni yomon his qilsangiz, darhol shifokor bilan maslahatlashing. Moliya borasida oy sizni tartibga solish va keraksiz narsalardan xalos bo'lishga majbur qiladi. Tan oladigan bo'lsak, siz hech qachon patentlangan kiyimlarni kiymaysiz va sizga elektr pianino ham kerak bo'lmaydi. Unda nega keraksiz buyumlarni sotmaysiz? Shu tarzda siz joyni bo'shatib, pul ham ishlaysiz va bu yondashuv oqilona holatga juda mos keladi. Salomatlik borasida bu oyda siz nima iste'mol qilishni aniq belgilab olishingiz lozim. Qaysi ovqatlar energiyangizni olib qo'yishi va qaysi biri sizga qo'shimcha energiya berishini ajrating. Va hech bo'lmaganda menyuingizni sog'lomroq tomonga o'zgartirishni boshlang. Sevgi borasida yaxshi xabar, bu oy romantika uchun imkoniyatlarga to'la davr bo'ladi.
sizning energiyangiz turli insonlarni o'ziga jalb qiladi va kim sizning e'tiboringizga loyiqligini o'zingiz hal qilasiz. To'lin oy hayotning siz sezishni istamagan tomonlarini yoritadi. Endi his tuyg'ularingiz borasida halol bo'lsangiz, munosabatlaringizda va umuman hayotingizda o'sishga olib keladi. Bunda esa hech narsani yashirmaslikka harakat qilishingiz kerak bo'ladi. Egizaklar burji vakillari oktyabr oyida egizaklar burji vakillarini qiziqarli tanishuvlar kutmoqda. Ular o'z manfaati uchun foydalanishi mumkin bo'lgan ko'plab yangi foydali ma'lumotlarni oladi. Shaxsiy hayotingiz yaxshilanadi, martaba o'sishi istiqbollari ochiladi va uzoq vaqtdan beri mavjud bo'lgan muammolar birdaniga hal qilinadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, oktyabr oyida yolg'iz egizaklar burji vakillari o'z hayotlarini bog'lamoqchi bo'lgan insonga ega bo'lishadi. Shoshilishning hojati yo'q. Avval siz bu odamni yaxshi bilishingiz kerak. Agar u bilan umumiy manfaatlar bo'lmasa, jiddiy niyatlardan voz kechish yaxshiroqdir. Sababi bunday holatda oila mo'rt va ziddiyatli bo'ladi. Kayfiyat beqaror bo'lishi ham bunda o'z aksini topadi. Shuning uchun ishda ular hamkasblar va boshliqlar bilan munosabatlarni buzmaslik uchun iloji boricha vazmin bo'lishlari kerak. Moliya borasida oyning birinchi yarmida siz asosan uyingizga pul sarflaysiz. Biroq oyning oxirida siz yangi tajribalarni va buning uchun qimmat narsalarni xohlab qolasiz. Shuni yodda tutingki, bu oyda muvaffaqiyatsiz xarid qilish xavfi yuqori va xarid tugmasini bosishdan oldin 10 marotabalab o'ylab ko'ring. Salomatlik borasida kirishimlilik bu burch vakillari uchun g'ayrioddiy tuyuladi. Ammo oktyabr oyida siz o'z kuchingizni to'ldirish uchun sokin yolg'izlikka mo'ljallanasiz. Uyda qoling, gadjetlar bilan vaqtni qisqartiring. Erta yoting, qahvani o'simlik choylari bilan almashtiring. Xavotir olmang, oy oxirida yana aloqaga qaytasiz. Sevgi borasida energiya sizni tahliliy qiladi. Siz missiyaga qaytasiz, ya'ni uchrashuvda haqiqiy detektiv bo'lasiz. Siz munosabatlarning boshlanishini nima ekanligini ko'rishingiz va bu sizga mos keladimi yoki yo'qligini tezda tushunishingiz kutiladi. O'z sevgilisini allaqachon topgan egizaklar burji vakillariga kelsak, ular o'zlarini odatdagidan ko'proq uydagidek his qilishadi. Darhaqiqat, makoningizni bezash, siz va yaqiningiz uchun atmosferani yaxshilash uchun uy jihozlari do'koniga tashrif buyurish vaqti bo'lishi kutiladi. Qisqichbaqa burji vakillari oktyabr oyida qisqichbaqa burji vakillari dam olishlari mumkin. Hech qanday jiddiy zarba bo'lmaydi. Vaqtni dam olish, yoqimli sayohatlar, oilaviy munosabatlarni mustahkamlash uchun ishlatsa bo'ladi. Siz ham martaba haqida qayg'urmasligingiz kerak. Istiqbolli takliflar keladi va yirik loyihalarda ishtirok etish imkoniyati paydo bo'ladi. Asosiysi shoshilmaslik va sabr bilan kutishdir. Hamma narsa o'z-o'zidan sodir bo'ladi. Bu belgining yolg'iz vakillari ushbu oyda turmush o'rtog'ini topishga harakat qilishmasa yaxshiroq bo'lardi. Barcha yangi tanishuvlar, hatto dastlab sizga yoqadigan odam bo'lsa ham o'zini oqlamaydi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, oktyabr oyida energiya bir oz zaiflashadi. Surunkali charchoqni oldini olish uchun siz ko'proq dam olishingiz kerak. Teatrga, ko'rgazmaga borishingiz, massaj markaziga tashrif buyurishingiz mumkin. Moliya borasida to'lin oy sizning e'tiboringizni pulga qaratadi. Ular siz yaxshi ko'radigan uyingizni jihozlash uchun kerak. Yangi daromad manbai uchun yaxshi imkoniyatni pul topish mumkin bo'lgan sevimli mashg'ulotlarga qarating. Salomatlik borasida bu oyda siz sezgirlikni oshiring. Tabiat qo'yniga hech bo'lmaganda eng yaqin parkka yoki shahar tashqarisiga boring. Piyoda yurish bu ajoyib kardio mashg'ulotlarni taqdim etadi. Sevgi borasida oy faol tanishish uchun ideal kechadi. Davr sizni jasoratli qiladi. Bunda siz shaxsiy hayotingiz uchun mas'uliyatni o'z zimmangizga olishingiz kerak. Uchrashing, uchrashuvga taklif qiling yoki hech bo'lmaganda qiziqishingizga ishora qiling. Oy sevishganlarni harakatga undaydi.
yolg'iz qolish va bir-biringizdan zavqlanish uchun vaqt ajrating. Arslon burji vakillari oktyabr oyida Arslon burji vakillari uchun hech qanday salbiy narsa yo'q. Ishlar yaxshi bo'lishi uchun yangi narsalarni o'rganish tavsiya etiladi. Chet tilini o'rganishingiz, loyiha ishlab chiqishga harakat qilishingiz yoki kasbiy mahoratingizni oshirishingiz mumkin. Moliyaviy sektorda agar faol bo'lsangiz, muvaffaqiyat yo'li ochiladi. Bu belgining yolg'iz vakillari uchun shaxsiy hayotda oy oxirida yaxshi tomonga o'zgarishlar rejalashtirilgan. Siz xavfsiz yangi tanishuvlar orttirishingiz kutilmoqda. O'zaro munosabatlar tezda jiddiylashadi va kuchli, uzoq muddatli ittifoqqa aylanadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat oktyabr oyida energiya juda katta bo'ladi. Uni nazorat qilish kerak. Atrofdagi hamma narsani tasodifan yo'q qilmaslik yoki uni yaratishga yo'naltirmaslik muhim ahamiyat kasb etadi. Siz muntazam ravishda meditatsiya qilishingiz, mashq qilishingiz lozim. Moliya borasida byudjet va moliyaviy holatingizni ko'rib chiqish uchun yaxshi vaqt. Yulduzlar bu jarayonni o'zingizdan yashirmaslikni maslahat berishmoqda. Do'stlar va oila a'zolari bilan ma'lumot almashish kutilmagan g'oyalarni keltirib chiqarishi ehtimoli yuqori. Salomatlik borasida uyingizni va ish joyingizni yaxshilab tozalang. Vaqt o'tishi bilan tartibsizlik hissiy holatingizga salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkinligini unutmang. Sevgi borasida elektron profilingizni yangilang va turli odamlar bilan bog'lanishdan qo'rqmang. Yulduzlar sizni atrofdagilar bilan faol uchrashishga, kiyinishga va tashqariga chiqishga undaydi. Oktyabr oyida baxtli, mehribon burch vakillari o'z yaqinlari bilan hatto kundalik, muntazam fikrlar va ishlarni baham ko'rishlari kerak. Kichkina muammolarni tinchgina muhokama qilish lozim. Masalan, idish-tovoq yuvish yoki sizga yoqmagan hazil munosabatlar uchun ortiqchalik qilishini yoddan chiqarmang. Parizod burji vakillari oktyabr oyida Parizod burji vakillari sabrli bo'lishlari kerak. Do'stlar, qo'shnilar, hamkasblar va hatto notanish insonlar ularga maslahat va hamdardlik borasida murojaat qilishadi. Siz ularni tinglashingiz kerak, lekin bunga ko'p vaqt sarflamasligingiz lozim. Agar u o'zi buni xohlamasa, boshqalarning muammolarini hal qilishga urinish befoyda. Bu ham xavfli bo'lib, hayotdagi o'z muammolaringizni yengish uchun zarur bo'lgan energiyani yo'qotishingiz hech gap emas. Karyera muvaffaqiyatli bo'ladi. Yangi istiqbollar ochiladi. Yaxshi takliflar paydo bo'ladi va daromad ortadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat. Oktyabr oyida bu belgi vakillarining kayfiyati keskin o'zgarishga moyil bo'ladi. Psixologik beqarorlik kasbiy va shaxsiy munosabatlarga salbiy ta'sir ko'rsatishi xavfi yuqori. Siz o'zingizni nazorat qilishingiz va his-tuyg'ularga berilmasligingiz lozim. Yolg'iz Parizod burji vakillari uchun bu davrda yaqin munosabatlarga kirishish tavsiya etilmaydi. Chunki buning ortidan umidsizlikka tushishingiz xavfi mavjud. Moliya borasida yangi imkoniyatlar yaratiladi. Bu sizga adolatli pul to'lanayotganligini tekshirish uchun ajoyib vaqt. Agar yo'q bo'lsa, unda nima uchun siz professional sifatida ko'proq qadrli ekanligingizni tushunishning vaqti. Salomatlik borasida bu oyda siz tezda qaror qabul qilishingizga to'g'ri keladi. Shuning uchun fikringizni o'tkir qiling. Yaxshi uyqu, faollikni o'zgartirish, B vitaminlariga boy ovqatlar, she'rni yodlash kabi miya mashqlari sizga yordam beradi. Sevgi borasida sevgi va go'zallik yangi romantikalar uchun ajoyib vaqtni taqdim etadi. Yer yuzidagi to'lin oy sizning jozibadorligingizni yanada oshiradi. Undan foydalaning va uyda o'tirmang. O'z sevgisini allaqachon topganlar uchun munosabatlarga ijobiy energiya kirib keladi. O'zingizning fantaziyalaringiz va orzularingizni yaqinlaringiz bilan baham ko'ring va hozir dam olish uchun ideal vaqt ekanligini unutmang. Tarozi burji vakillari oktyabr oyida yulduzlar Tarozi burji vakillariga faol bo'lgan faollikni bashorat qilishmoqda. Ular shunchalik kuchga to'ladiki, bir daqiqa ham tinch o'tira olmaydi.
Buning ortidan uyda ham, ishda ham mojarolar bo'lishi ehtimoli ortadi. Irodani ko'rsatish va energiya talab qiladigan ishlarni bajarish kerak. Oy muvaffaqiyatli martaba o'sishi uchun mos keladi. Shuning uchun barcha sa'y-harakatlarni ishga tushirish muhimdir. Oilali tarozi burji vakillari yaqinlari bilan muloqot qilishda his-tuyg'ularni nazorat qilishlari kerak. Aks holda mayda-chuydalar ustida janjal kelib chiqadi. Bu belgining yolg'iz vakillari bu oyda shaxsiy hayotlarida sezilarli o'zgarishlarga umid qilmasliklari kerak. E'tibor berish kerak bo'lgan holat oktyabr oyida tarozi burji vakillari sog'lig'iga e'tibor berishlari kerak. Agar o'zingizni yomon his qilsangiz, shifokor bilan maslahatlashishingiz kerak. Jiddiy xastaliklarni rivojlanishi xavfi mavjud. Moliya borasida o'zingizni ishonchli his qilish uchun ko'rinishingizga sarmoya kiriting. Sochlaringizga jilov, yuzlaringizga oro bering. Salomatlik borasida tug'ilgan kuningiz davri, ya'ni yangi boshlanishlar vaqti. Shu jumladan sog'liqni saqlash sohasida ham. Bloknot oling va kelgusi fursatlar uchun maqsadlaringizni yozing. Misol uchun, har kuni mashq qiling, yomon odatlardan xalos bo'ling. Bunda quyosh energiyasi sizga hamma narsani amalga oshirishga yordam beradi. Sevgi borasida bu sizning oyingiz va o'zingizni har qachongidan ham muvozanatli his qilasiz. Orzularingizni amalga oshirish va dunyoni kashf qilish uchun eng zo'r vaqt. Sayohatga boring. Agar sizni qiziqtiradigan odamni topsangiz, suhbatni boshlashdan qo'rqmang. Oktyabr oyi sevib qolgan tarozi burji vakillariga yengillik hissini olib keladi. Sizning yaqinlaringiz ham siz bilan juda qulay muhitga ega bo'lishadi. Demak, bu qiziqarli sanalar uchun ideal davr bo'lishi kutilmoqda. Chayon burji vakillari. Oktyabr oyi Chayon burji vakillari uchun band oy bo'ladi. Siz o'zingizning kasbiy faoliyatingizga ko'p kuch sarflashingiz kerak bo'ladi. Lekin shu bilan birga yaqinlaringiz e'tiborni talab qilishini unutmang. Oy martaba o'sishi uchun qulay kechadi. Moliyaviy muammolar hal qilinadi, daromadlar kutilmaganda oshadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, yulduzlar oktyabr oyida uzoq safarlarga chiqishni tavsiya etishmaydi. Ayniqsa, bu davrda sog'liqni diqqat bilan kuzatib borish kerak. Yo'lga otlansangiz, sog'liq bilan muammolar bo'lishi ehtimoli yuqori. Moliya borasida oy sizni asossiz harakatlarga undashi istisno qilinmaydi. Albatta, siz o'zingizni davolashga loyiqsiz. Lekin barcha onlayn xaridlar qilish aravachalarida sotib olish tugmasini bosishdan oldin javonni tekshirishga vaqt ajrating va sizda bor narsalarni ko'zdan kechirib oling. Salomatlik borasida bu oyda o'zingizni juda kuchli his qilasiz. Fitnessda rejangizni yangilash uchun ushbu energiya portlaridan foydalaning. Muntazam jismoniy mashqlar sizning farovonligingizga katta ta'sir ko'rsatadi. Sizga kuzgi ko'klarni his qilish imkoniyati berilmaydi va sizni mavsumiy vazn olishdan qutqaradi. Sevgi borasida, agar oktyabr oyida sizning qo'lingizda hamma narsa yonayotganligini va bahslashayotganligini his qilsangiz, bu oydan siz minnatdor bo'lishingiz mumkin. Siz xohlagan hamma narsaga erishish osonroq kechadi. Asosiysi vaqtni behuda sarf qilmaslikdir. Maqsadlaringiz haqida qaror qabul qiling. O'zining turmush o'rtog'ini allaqachon topib olgan Chayon burji vakillari uchun sevgan insoni bilan ko'proq vaqt o'tkazish muhim ahamiyat kasb etadi. Park, uchrashuv kechasi kabi romantik dam olish kunlarini rejalashtiring. Qo'shma faoliyatda to'lib toshgan olov energiyasini ham chiqarib oling. O'qotar burji vakillari. Oktyabr oyi O'qotar burji vakillari uchun tezda martaba ko'tarilishini va'da qiladi. Daromad oshadi va moliyaviy ahvolingiz sezilarli darajada yaxshilanadi. Bu oyda yulduzlar hamma narsada sizni qo'llab-quvvatlaydi. Shaxsiy hayotingiz ham muvaffaqiyatli bo'ladi. Oila har qanday urinishda yordam beradi. Yaqinlar o'zaro javob berishadi va qiyin paytlarda yordamga kelishadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, kasbiy faoliyatingizda muvaffaqiyatga erishish uchun imkon qadar faol bo'lishingiz kerak. Ammo hamkasblar yoki rahbarlar bilan muloqot qilishda o'zingizni tiyib, har bir so'zni o'lchab olishingiz lozim.
Moliya borasida katta xarajatlar va yangi loyihalar uchun yaxshi vaqt emas. Istisno tariqasida bu xaridlar va siz uzoq vaqtdan beri rejalashtirgan, puxta tayyorgarlik ko'rgan narsalarda o'z aksini topadi. Salomatlik borasida o'zingizni jiddiyroq his qilasiz. Shuning uchun sog'lig'ingizga g'amxo'rlik qilish vaqti. Oddiy va tasdiqlangan narsalarni sinab ko'ring. Masalan, shakarni diyetangizdan chiqarib tashlang. Bu sizning tashqi ko'rinishingizga va holatingizga qanchalik ijobiy ta'sir qilishiga hayron qolasiz. Sevgi borasida oktyabr oyida siz juda band bo'lasiz. Ish, do'stlar, tadbirlar, sevimli mashg'ulotlar shular jumlasidandir. Sevgi uchun vaqt bo'ladimi? Ha, lekin sizni energiya bilan to'ldiradigan va uni olib tashlamaydiganlar bilan muloqot qilish uchun shunchaki so'zlaning. Baxtli sevgida o'zaro munosabatlarda muvozanatga intilish juda muhim. Yangi oy bunga yordam beradi. Sevganingiz bilan bo'lgan munosabatlaringizga teng kuch sarflayapsizmi? Agar yo'q bo'lsa, uni tuzatish uchun choralar ko'rishingiz kerak bo'ladi. Tog' echkisi burji vakillari bu davrda tog' echkisi burji vakillari o'zlarini butunlay ishonishlari mumkin bo'lgan odamlar bilan o'rab olishlari kerak. Oktyabr oyida foydali takliflar bo'lishi mumkin, ammo ularga rozi bo'lishdan oldin hamma narsani yaxshilab o'ylab olish kerak. Umuman olganda, bu belgi vakillari uchun qulay oy. Daromad va ko'tarilish imkoniyatlari mavjud. Shaxsiy hayotingiz yaxshilanadi va yorqin ranglar bilan porlaydi. Yolg'iz tog' echkisi burji vakillari o'zlarining turmush o'rtog'ini topish imkoniyatiga ega bo'lishadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, bu belgi vakillari oktyabr oyida muvaffaqiyat qozonishlari uchun ular iloji boricha diqqatni jamlashlari kerak. Muammolarni tezda hal qilish va o'ylab harakat qilish lozim. O'z his-tuyg'ularingizni erkin bera olmaysiz. Moliya borasida sizning vazifangiz byudjet va xarajatlaringizni ko'rib chiqishdir. Bu ro'yxatdan o'tish va investitsiya qilayotgan narsangiz haqiqatan ham sizni xursand qiladimi yoki yo'qligini ko'rish uchun ajoyib vaqt. Salomatlik borasida ushbu oyda o'zingizga ozgina vaqt ajrating. Bu sizning qobiliyatli holatingiz uchun zarur. Bu sizning yaqinlaringizga g'amxo'rlik qilishning yagona yo'li. Shunday qilib siz toza vijdon bilan o'zingizga dam olishga va xarid qilishga ruxsat bering. Sevgi borasida davr sizni jiddiy ssenariylarga tayyorlaydi. Sizni o'tkinchi ishlar qiziqtirmaydi. Siz bilan muloqotda bo'lganlarga e'tibor bering. Romantik energiya hozir juda kuchli. Sizga mos keladigan odam bilan uchrashish ehtimoli yuqori. Baxtli sevgida bo'lgan tog' echkisi burji vakillari uchun yulduzlar o'zlarining yaqinlari bilan kutilmagan dam olishni tavsiya etishmoqda. Uydan uzoqdasiz sevgan insoningiz va kelajagingizni birgalikda butunlay yangicha ko'ra olasiz. Qovg'a burji vakillari yulduzlar bu oyda qovg'a burji vakillariga yangi narsalarni o'rganishni tavsiya qilishmoqda. Ko'chirish, ishlarni o'zgartirish, imijni o'zgartirish qulay bo'ladi. Kutilmagan istiqbollar paydo bo'ladi. Ko'plab imkoniyatlar ochiladi. Ammo shaxsiy jabhada hali hech qanday o'zgarishlar kutilmaydi. Bu belgining yolg'iz vakillari bu oyda oila qurish haqida qaror qabul qilmasliklari kerak. Ular shoshqaloqlik qilishadi. E'tibor berish kerak bo'lgan holat, yaqinlaringiz va hamkasblaringiz bilan ziddiyatlarga bormaslik tavsiya etilmoqda. Arzimas narsalar ustidagi janjal va tortishuvlar noxush oqibatlarga olib kelishi xavfi yuqori. Siz vazminlik va xushmuomalalikni ko'rsatishingiz lozim. Moliya borasida so'nggi bir necha oy ichida pul sizning jadvalingizdan yo'qoldi. Ammo ratsion juda zarur barqarorlikni olib keladi. Endi asosiy narsa sarf xarajatlaringizni kuzatib borishdir. Salomatlik borasida ushbu oyda xastalikning oldini olishni eng yaxshi usuli bu yaqinlar bilan muloqot qilishdir. Do'stlar bilan samimiy suhbatlar, toza havoda birgalikda sayr qilish va fitness mashg'ulotlari kuzgi xastaliklarga imkoniyat bermaydi. Sevgi borasida hamma narsa ko'plab yangi tanishlar orttirishingizdan dalolat beradi.
konferensiyada ko'p ishlayapsizmi yoki do'stingizning tug'ilgan kuniga eng zo'r kiyimingizda tayyorlanyapsizmi? Atrofga qarang, u yerda juda qiziq odam bo'lishi kutiladi. O'z sevgisini allaqachon uchratganlar birga ko'proq vaqt o'tkazishni xohlashadi. Yuragingizda nima borligini sevganingiz bilan baham ko'ring. Bu sizga chuqurroq yaqinlik darajasiga erishish imkonini beradi. Lekin o'yin kulgi haqida ham unutmasligingiz lozim. Baliq burji vakillari oktyabr oyida baliq burji vakillari uchun bashorat ziddiyatli aks etmoqda. Katta zarbalar kutilmaydi, ammo siz doimo ba'zi qarorlar qabul qilishingiz va o'zingizni g'ayrioddiy vaziyatlarda topishingiz kerak bo'lishi mumkin. Shuning uchun siz dam ola olmaysiz. Shaxsiy jabhada yolg'iz baliq burji vakillari o'zgarishlarni boshdan kechirishlari mumkin. Bu belgining oilali vakillari keraksiz huquqbuzarliklarning oldini olish uchun yaqinlarga e'tibor va g'amxo'rlik ko'rsatishlari kerak. E'tibor berish kerak bo'lgan holat oktyabr oyida baliq burji vakillari his-tuyg'ularni nazorat qilishlari kerak. Har qanday to'qnashuvlar uzoq adovatga aylanishi mumkinligini unutmang. Bu hech qanday yaxshi holatni keltirmaydi. Bu oyda siz pulni oqilona sarflay olmaysiz. Shuni unutmangki, keyin moliyaviy farovonlikka erishish qiyin bo'ladi. Moliya borasida o'zingizga pul sarflashingiz mumkin, lekin har bir xarajat mutlaqo oqilona bo'lmog'i darkor. Salomatlik borasida tashvish darajasini kuzatib boring. Meditatsiya, nafas olish mashqlari bu yerda va hozir holatiga diqqatni jamlash, massaj kabi tana mashqlari tinchlikni topishga yordam beradi. Sevgi borasida dunyoga chiqishga va ufqlaringizni kengaytirishga harakat qiling. Drama guruhi yoki kitob klubiga qo'shilish vaqti kelgandir. Sevishgan baliq burji vakillari uchun hatto juda band bo'lgan jadval bo'lsa ham yaqinlaringizga vaqt ajratish muhimdir. Butun dam olish kunini birga o'tkazing yoki faqat ikkingiz dam olish kunlari sayohat qilishni rejalashtiring. Sizning munosabatlaringiz